Tom Jamoa. Yasur Turbazavr'la Balçak'a yordam verra. Hep karışken şey onlar. Dostlar bolsa yanında, bari asan bolar. Boşin gelkense kulfet, yordam gelkeler. Turbazavr'lar olga, havflar getsin narı. Turbazavr'lar olga, sarguzaşlar sarı. Turbazavr'lar olga, yordam gel uçarlar. Kutkarışken şey ular, sen çakır sen boldun. Turbazavr'lar olga. Bolalar, iltimos, Stepan Petrovichni yoniga borib so'ranglar-chi, unga biror yordam kerak emasmikan? U ertalab tam bir nimalarnidir taqillatyapti. Xo'p, bo'ladi bo'jam, ketdik. Voy, bu yerda nima qilyapsiz? Eski va keraksiz uyichani buzyapman. Yana ozgina qoldi. Keling, sizga yordamlashib yuboramiz. Rahmat, keyin taxtalarni yig'ishda yordamlasharsiz. Voy! Ana, endi uni o'rniga turli xil gullar ekish mumkin. Aytgancha, qushlar. Hozir sizlarga bir narsa ko'rsataman. Bu qush ini. Qushlar uchun taxtali uycha. Qoyil. Qushlar uchun in yasash savobli ish. Qushlarga tirik qolishlarida yordam bergan bo'lasiz. Buncha yaxshi? Qushlar esa keyin odamlarni nafaqat uchib, balki sayrab ham xursand qilishadi. Chik-chirik. Ha, aytgancha, meni buvingiz choyga taklif qildi-ku. Taxtalarni esa keyin yig'ishtirarman. Qush uychasini esa sizlarga beraman. Istagan joyingizga ilib qo'yinglar. Katta rahmat. Stepan Petrovich, xotirjam bo'ling. Taxtalarni ham o'zimiz yig'ishtiramiz. Kel, buni turbazavrlarga ko'rsatamiz. Taxtalarchi? Qaytib kelgach yig'ishtiraveramiz. Kechgacha hali vaqt ko'p-ku. Ana. Ha. Pochta qutisi. Bu qush ini. Qushlar uchun uycha. Ajoyib uy ekan. Aslida men ham deyarli qushman. Men ham uyim bo'lishini istayman. Kelinglar, chindan ham zerga uycha yasab beramiz. Zo'r fikr. Xo'sh, nimadir yasaymizmi? Men bu yerda hech qanaqa g'isht ko'rmayapman. G'isht topolmaymiz-ku, lekin taxtalar yetarli. Faqat ularni olib kelish kerak. Ular Stepan Petrovichning uyi yonida turibdi. Turbozavrlar, olg'a! Shundoq zo'r kadrni buzding. Meni? Men kadrni buzdimmi? Ay-ay. Buzding dedim, yanada bezatding dedim-ku. Stepan Petrovich xaroba o'rniga gullar ekmoqchi edi. Bu ish juda oson. Qo'yib yuborma. Shunday qilib manzilgacha yetib boramiz. Turbozavrlar, olg'a! Traq, ehtiyot bo'l. Ehtiyotkorlik bilan quygin. Sen axir do'sting uchun uy yasayapsan.
aytishicha, qushlar kuylab bizni xursand qilishlari uchun shunday uychalar qurib berilar ekan. Men ham shunda ham sizlarni xursand qilaman, lekin hali kuylab ko'rmaganman. Bo'ldi, bo'ldi. Nima, hech ham yoqmadimi senga bu? Sen yaxshisi sayrab ko'r, xuddi qushlardek. Buning uchun iste'dod shart emas. Kuku! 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 Ah, bolalar, barakalla sizlarga. Kuku! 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 Mana qara ya, soat ro'prosi 3 bo'ldi. Vaqt bilan baravar sayrar ekan, ha? Qaraga, men esa zilzila deb o'ylabman. Pecha, bu zilzila emas, musobaqa. Uzunlikka sakrash. To'g'rirog'i chuqurlikka de. Uzoqroqda sakrasangiz bo'lmaydimi? Masalan, o'rmonda. Yaxshisi kerak, Maskatya, u yerda jarlik bor. Jarlikmi? Qayerda u? U kengmi? Ha, hamda chuqur, xavfli bo'lishi mumkin. Qayoqqa ketyapsiz? Ko'rib kelamiz xolos. Tashvishlanmang, shovqin solmaymiz. Nihoyat jiddiyroq narsa topdik. Taslim bo'laveranki. Kechamda. Tayyormisizlar? 3, 2, 1. Latiyemadiymi? Balki bas qilarmiz sakrashni. Shu ham sakrash bo'ptimi? Haqiqisi mana endi bo'ladi. Nima bu? Yangi yo'lmi? Yo'q, bu dunyoning yangi rekordda. To'satdan ishchilar kelib qolsa-chi? Shu paytgacha yo'qmi? Demak, ular dam olishyapti. Masofa jiddiy. Orasi ancha kirik ekan. Juda ham uzoq. Ha, balandligi ham ancha. Ha, qo'rqyapsanmi? Ha, sen uchun. Axir tormoz berishni bilmaysan-ku. Hali men bilmayman-mi? Voy, hali shunaqami? Shart qabul qilindi. 3, 2, 1. Shoshma, men xohlamayman. Axir aytdim-ku, qo'rqyapsan. Sen uddalashingga ishonaman, anki, lekin yaxshi kerak emasdir, ha? Xo'sh, endi kim chempion? Endi qanday tushasan, chempion? Voy. Bu yurtdorku, eplolmayman. Sen chempion eding-ku? Menimcha yutqazdim, ha? Meni qutqaringlar, iltimos. Juda balandlik qilyapti. Ushla. Yo'q, uddalolmaymiz. Rejam ish bermaydi. Lekin menda yana bir g'oya bor, qurilish rejasi. Bu yordam berarmikan? Imkonsiz narsaning o'zi yo'q. Agar bitmagan yo'ldan sakrab o'tib bo'lmasa, uni u holda uchib o'tish kerak. Qurib bitirish. Nega darrov shuni o'ylamaymiz, ha? Tormozavrlar, olg'a!
o'g'irla, o'g'irla. Bitta tirgak egri turibdi. Endi trak plitalarni o'rnatish uchun tepalik bo'lishi kerak. Tayyor. Agar nimanidir noto'g'ri qilgan bo'lsangiz-chi? Xavotirlanma, Anki. Hammasini reja bo'yicha qildik. 3, 2, 1. Qochib yolibdi bola. Yashasin! Qoyil bali yangi yo'l shunaqayam tekiski. Kim o'zar o'ynaymizmi? Balki yaxshisi shaxmatdir, a? Xo'sh, sakraymizmi? Albatta. Faqat avval ko'prikni qurib bitiraylik. Do, bo'la qol. Anki, seni navbating. Kechqisi yo'q, keyingi safar o'xshaydi. Meni musobaqaga qo'shmadinglar-da. Men mana shunday uchardim-ki. Shuning uchun ham qo'shmadik. Hozircha do oldinda u eng uzoqqa sakragan ishtirokchi bo'ldi. Va qo'yil maqom ham. Trak, endi seni navbating. Trak, qayerga sakramaysanmi? Trak yaxshiroq sakrash uchun yaxshilab yugurib kelish kerak. Xo'sh, xavfsizligimiz uchun chetroqqa o'tib turishni maslahat beraman. Yo! Hozir ishchal chiqsa kerak. Bu rekord. Trak, latiyamadingmi? Hammasi joyida. Umrimda faqat bir marta lat yeganman. Ancha yil avval. Bolaligimda. Bu qoyil maqom sakrash bo'ldi, Trak. Uchayotganingda xuddi pterodaktilga o'xshading. Musobaqa zo'r o'tdi. Hammasi yo'qoldi, hammasi talom. Medalyonni qayerda tushirib qo'ygan bo'lishing mumkin. Bir eslab ko'r. Men bilmayman. Ertalab o'z joyida turgandi. Masala jiddiy. Do'stlarsiz buni hal qila olmaymiz. Zer, Petya va Kasiyani chaqirib kel. Biz esa izlashda davom etamiz. To'g'ranki, uxlamanglar. To'g'ri, sen narroqdagi maydonchani izla. Trak, senga balantdan hamma narsa yaxshi ko'rinayotgan bo'lishi kerak. Qidir, jim turma. Petya, Katya, dahshatli ish bo'ldi. Favqulodda vaziyat, juda ham jiddiy masala. Trak medalyonni yo'qotib qo'yibdi. Hammasi tamom. Nima bo'pti shunga? Bir o'ylab ko'r. Men doim taqinchoqlarim, mustoch, to'nog'ishlarimni yo'qotib yuraman. Ha, to'g'ri. Unga yangi medalyon yasab beramiz. Hammasi siz o'ylagandek oson emas. Tezroq ortimdan yuringlar. Bizning medalyonlarimiz shunchaki eshikni ochadigan kalit emas. Kimda medalyoni yo'q bo'lsa, ichkariga kira olmaydi. Trak esa o'z medalyonini yo'qotib qo'ydi. Hammasi tamom. Tamom. Qanaqasiga kira olmas ekan? Men ham tushunmadim. Trak, ko'rsat. U
Uni kechqurun bir o'zini qoldira olmaymiz axir. Do'stlarimizning boshiga tashvish tushsa tashlab qo'ymaymiz. Uni odamlar ko'rib qolishi mumkin. Bu dahshatning o'zginasi. Hamma muammoning o'z yechimi bo'ladi. Menda bir reja bor. Sizlar o'z uyingizga boraverasiz. Trakka niqob topamiz, keyin ertalab ko'rarmiz. Ish qilib og'rimaydimi? Bizga toshlar, qurigan shoxshabbalar, o'rmondan nima topilsa olib kelinglar. Turbazavrlar, olg'a! Ishga kirishamiz. Archa mevasi, shu ham qolib ketmasin. Endi hamma uy uyiga. Ertalab nima qilishni o'ylab topamiz. Trak, jimgina o'tirgina. Mana, toying ham otdi. Sen biror narsa o'ylab topdingmi? Hozircha yo'q, senchi. Men ham. Endi nima qilamiz? Ha? Voy! Bu aytganidek, tong oqshomdan xayrliroq. Qayerdan? Uni qayerdan topdingiz? Biz bu yerlarni rosa ko'p izladik-ku. Aslida uni Ipolit topib olibdi. Sumkasiga solib uyga olib ketibdi. Qoyilman. Trakni o'zi qani? Trak! Trak! Ol va endi yo'qotib qo'yma. Katta rahmat, do'stlar. Sizlarsiz mazza qilib uxla olmagan bo'lardim. Oy, sizlar qayoqqa? Futbol o'ynamaymizmi? Bandmiz, ko'rmayapsanmi? Nima bilaligini esa so'rama. Bu sir. Jarima, dum bilan chalish va tish bilan o'ynash mumkin emas. Hali shunaqami? Mayli, men undan uzoqroq masofadan chopib kelib. Biz raketa qurdik. Xo'sh, qalay? Axir bu buvimni aravachasi-ku? Aravachi edi, endi esa raketa bo'ldi. Bu nimasi? Buzib qo'yasan-ku axir. Ajoyib. Minib ko'rsam bo'ladimi? Yo'q. Raketaga faqat o'zimiz chiqamiz. Sen ebla olmaysan. Menimcha sizlar shunchaki qizg'anchiqsizlar. Qani ketdik bu yerdan. Hech qanaqasiga qizg'anchiq emasmiz. Shunchaki ehtiyotkormiz. Shunga shunchami? Ana endi esdalik uchun surat. Ah.
juda ajoyib. Endi mana bunday sinab ko'ramiz. Trek, sen juda og'irsan-ku, bu xavfli. Trek, to'xta, oldinda botoqli bor. Yordam ber, orqa turibmiz-ku. Tezroq yuringlar, Trek botqoqqa tushib ketdi. Trek xavfda, turbozavrlar olg'a. Men qutqaruvchi bo'laman. Yo'q, bo'lmayman. Vaqtni yo'qotmaslik kerak. U yer juda chuqur. Aki, simarqoningni tashlab, ikkovini ham tortib ol. Petya, Katya, tezroq ilmoqni daraxtga o'rnatinglar. Tezroq. Chida, Trek. Yaqin qoldim. Ilmoqni ot. Ha, tezroq. Nima qilishni bilamiz. Tur, seni yordaming kerak. Anki, qani tor. Yerdan olib chiqqaningiz uchun rahmat bolalar. Turbozavrlar doim yordamga shay. Hamda o'z vaqtida. Sayr uchun ajoyib havo bo'lyapti. Muzqaymoq ham mazali ekan. Qara, qushlar. Voy, sal qolsa yiqilay dedim. Iye. Voy. Ha? Ana, hali hech kim yo'q. Biz erta kelganga o'xshaymiz. Xavotirlanma, hozir kelib qolishadi. Salom bolalar. Bugun nima qilamiz? Sport bilan shug'ullanishni taklif qilaman. Masalan, balandlikdan sakrash. Men rekordni yangilashimni his qilyapman. Rishonaman. Ajoyib fikr. Zer eng zo'r sportchi bo'lgani uchun ham hakamlik qiladi. Mana yana, haqiqiy iqtidorlarni qadrlashmaydi-da. Voy, Trak, futbol darvozasi taxtasini pastroqqa tushir. Uning ustidan sakraymiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Hoppa! Barakalla, do. Negadir sakraydigan ahvolda emasman, boshqa safar. Xafa bo'lma, Tor. Seni davring ham keladi hali. Ajoyib. Trak, to'sig'ini eng baland darajaga ko'tar. Rekord qo'yishimni his qilib turibman. Tayyormisiz? Boshladik. Voy! Oy! Oy! Ajoyib urinish bo'ldi, bul. Endi bu toshni nima qilamiz? Toshni olib tashlash kerak, lekin u juda ham katta. Imkonsiz narsaning o'zi yo'q. Tor, bu toshni maydalab tashlay olasanmi?
Albatta maydalayman. Bu axir balandlikka sakrash emas-ku. Uni maydalab nima qilamiz? Shahardagi xiyobonda anchadan beri o'tish yo'lagini ta'mirlashmagan. Biz yo'lakni yangilaymiz maydalangan toshlardan. To'g'ri. Kechqurun xiyobon yopilganida eski yo'lakni yangisiga almashtiramiz. Bu tosh odamlarga foyda keltiradi. Ajoyib g'oya. Turbozavrlar, olg'a! O'zing zo'rsan-da, Tor. Ajoyib plitkalar hosil bo'ldi. Endi esa ehtiyotkorlik bilan ularni bulning yukxonasiga joylab, xiyobonga olib borish kerak. U yerga borib, yo'lakka terib chiqamiz. Traksiz buni uddala olmaymiz. Shuning uchun ham u biz bilan birga boradi. Pritsepta. Yashasin, trak xiyobonga boradi. Turbozavrlar olg'a! Anki, yüklerini tüşür. Endi esa eski plitkalarni olib tashlash kerak. Bul, bu seni ishing. Sen yo'lakka yangilarni terib chiqasan. Zer, trakka yuqoridan turib tekis terayotganini aytib tur. Xo'pmi? Juda yaxshi. Ajoyib. Bunisini sal tekislash kerak. Juda ajoyib bo'ldi-da. Do, tekshirib ko'rchi, hamma joyi tekis bo'lganmikan? Ha? Ha? Hammasi zo'r. Trak o'z ishining ustasi. Menga bu ish yoqdi. Hatto charchaganim ham yo'q. Kelinglar, shahar bo'ylab plitka terib chiqamiz. O'rmonga ham. Men tayyorman. Boshqa safar, Trak. Eskilarni bunday qoldirib bo'lmaydi. Ularni nima qilishni bilaman. Ularni yanada maydalab, xiyobonning so'qmoqlaridagi g'adir-budur yo'llarga sepib chiqish kerak. Shunda yomg'ir yoqqanda suv yig'ilib qolmaydi. Ajoyib. Tor. Toshlarni maydalay olasanmi? Albatta-da. Bu oxir barallikka sakrash emas-ku. Mana seni yulduzlik onlaring ham keldi, Tor. Albatta, bu oxir barallikka sakrash. Ochcha. Ajoyib ish qildinglar, bolalar. Juda chiroyli bo'ldi-a. Endi hech kim qoqilib tushmaydi. Petya, Katya, buvingiz oshxonaga ham plitka yotqizmoqchi emasmi? Xo'sh. Ha, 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 ha,